So, two. Neither, either. Yani bularni barchasini tarjimasi ham. Men ham, u ham, siz ham, biz ham. Xo'p, so bilan to faqat darak gaplarda keladi. Neither bilan either faqat inkor gaplarda keladi. Xo'p, misol uchun, so har doim gap boshida va undan keyin auxiliary verb, ya'ni yordamchi fe'l plus subject. Mana bu so'ning formulasi. Xo'p, I like English. Men Inglesini yoqtiraman. Men ham deb savol bersak. So do I. So do I men ham. Nima uchun men do ni oldim? Xo'p, birinchi aytiladigan gap qaysi zamondan bo'lishidan qat'iy nazar o'sha zamonni yordamchi fe'lini olishimiz shart. Misol uchun I have finished. Present perfectda gapirdik. Men ham deb aytsak, so have I. Present perfectning kalit so'zi. Ya'ni yordamchi fe'li. I am learning English. Men ingliz tilini o'rganyapman. U ham bo'lsa, so is he, men ham bo'lsa, so am I. Qarang, present continuousda bo'lyaptimi? Present continuousda. Present continuous yordamchi fe'llar nima? To be, ya'ni am is are. Mana am is are ni ishlatdim. Present perfectga gapirdimmi? Present perfect. Present perfect ni yordamchi fe'li nima? Have has, have ni oldim. Present simpleda gapirdimmi? Present simple. Present simple yordamchi fe'li nima? Do does. Demak, qaysi zamonda gapirsak, o'sha zamon yordamchi fe'llarini olib ishlatamiz so ni ishlatganimizda. To esa juda ham oson. Sizga qanaqa gap gapirilsa, o'sha gapni o'zini ko'chirib olib, oxirida to qo'yib qo'yasiz. I like English. I like English too. I like English too. I have finished. I have finished too. I'm learning English. I'm learning English too. Demak, to har doim gapni oxirida keladi. So esa gapni boshida, undan keyin yordamchi va undan keyingina ega keladi. Xo'p, neither va either bular inkor gaplarda. Neither bilan so bir xil, faqat inkor gap. Demak, neither ham gapni boshida kelar ekan, undan keyin yordamchi fe'l va undan keyin ega keladi. Misol uchun I don't like English. Inkor gap. Men inglizni yoqtirmayman. Men ham desak, neither do I. Neither ham xuddi shunaqa qoida. Va birinchi neither, undan keyin qaysi zamonda gapirsangiz, o'sha zamonning yordamchi fe'li, undan keyingina esa ega. Misol uchun, he has been. Now let's has not been. Has not been. Oh my god. Learning English for 3 years. U 3 yildan beri inglizni o'rganmayapti. Men ham desam, neither, qay zamonda gapirdik? Present perfect continuous, yordamchi fe'llari, have has, neither, have I. U ham desamchi, neither, has he. Mana bu neither ishlatilishi. So bilan neither bir xil, faqat so darak gapida, neither inkor gapida ishlatiladi. To bilan either bir xil. To darak gapda, either inkor gapda. Misol uchun, I don't like English. I don't like English either. He hasn't been learning English for 3 years. Xuddi shunaqa gap. I haven't been learning English for 3 years. Va gapni oxirida either. Demak, either gapni oxirida keladi, neither gapni boshida keladi. Demak, so to darak gaplarda, neither either inkor gaplarda, so bilan neither gap boshida, to bilan either gap oxirida. So bilan neitherdan keyin yordamchi fe'l va ega. To either gapni o'zini ko'chirib olasiz va oxirida to either qo'yasiz darak va inkor gapga qarab. Let's move. Oh, we have finished.